Shoshilmasdan, o'tkazmasdan joylarga joylashib, videoni oxirigacha ko'ringlar. Sizlar uchun bu ham to'g'ri aytyapti. Sizlar uchun manfaatli video bo'ladi. Assalomu alaykum. Chorva biznes kanalini qadrli kuzatuvchilari, ijtimoiy tarmoq, YouTube, Telegram, Instagram orqali bizni ko'rib kuzatib turgan hoji ota, hoji onalar, hammaga xayrli tong. Bugun 2026-yil 18 mart, hafta kuniga chorshanba. Biz Andijon viloyati Shahrixon tumani Karnaychi mahallasidan. Hurmatli kuzatuvchilar, videoni boshida eslatib o'taman. Ekranni pastki qismida like tugmasi turibdi. Bittadan bosib qo'ng'iroqchani chopib qo'yinglar. Kommentariy yaxshi so'zlardan yozib turinglar. Sizlar maksimal darajada bizni поддержка qilib tursanglar, xudo xohlasa sizlar uchun harakatdamiz. Buni yosh oyliklari hali buzoq, aka ukalar. Buzoq tishlari bilan turibdi. Tanajoni sog', sog'ligi yevich, hamma ma'lumotlarni aytib o'tamiz video davomida. Kimgadir biz bergan ma'lumotlar ma'qul kelsa, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqib, savdosini qilaverasizlar. Mana shunaqa polvonidan, go'zalidan olib bir dona bo'lsa ham maza qilib boqay deganlar, sizlar uchun bugungi video. Shoshilmasdan, o'tkazmasdan joylarga joylashib, videoni oxirigacha ko'ringlar. Sizlar uchun to'ppa to'g'ri. Bu ham to'g'ri aytyapti. Sizlar uchun manfaatli video bo'ladi. Boburjon, bo'ylarni o'lchab berasizlar bir. Assalomu alaykum. Sizlarni xizmatinglarda Boburjon o'zlari. Charchamayapsizmi, aka? Yaxshi, rahmat. Yaxshimisiz? Rahmat, Xudoga shukur. Ro'zadorlar, Alloh sabr bersin hammaga. Xudo xohlasa ro'za ham oxirlab qoldi. Ramazon oyi ham mana o'z yakuniga yetyapti. Bujon aka, Qani? 26 27 chiqyapti. 125 plus, a? Plus yolishaversang. Bo'ldi. 125 plus. Ko'tini sal bu yoqqa buringda, men tomonga sal o'tkazing. Xo'p, endi qadrli kuzatuvchilar, tishlarini bir yetalab yurish turishlarni ham bitta ko'rsatib berasiz. Boburjon, tishini ochib bering. Endi bu gavdaga buni bo'zayligiga ishonishmay qolmasin. Joning sog'i yurdi. O'ta baquvvat. Baquvvatligi dahshat. Qani? Mana, hurmatli kuzatuvchilar, buzoq tishlari bilan hali kurak yorishdan darak ham yo'q. Hech kim. Boburjon, bunday yetalab jinday ko'rsataylikda yurish turishlarni ham, oyoq qo'llarini. Qadrli kuzatuvchilar, stakan tuyoq, oq quloq, oq tumshuq, oq yelin. Boburjon, bu buqaga qo'yilgan a? Ha, Bujon aka, bir oy oldin Bu yoqqa yurgizib qo'yilgan. Aha. Ishlamay jinday yurgizib bering. Buqaga qo'yilgan, Bir oy oldin. gumoni bor. Gumoni bor, tekshirib. Xudo xohlasa ancha yalanib qolibdi lekin, ha, qorinlar. Bo'ldi, qaytaring. Ancha yalanib qolibdi. Xudo xohlasa qochib qolgan bo'lsa, birinchi qoringa bo'g'oz bo'lgan bo'ladi, aka ukalar. Yoshidan polvon qorin ham tashlab turibdi ancha. Ishtahalari qanaqa, Boburjon? Yeyishlarga bir hafta garantiya beramiz. Yeyish ichishiga bir hafta garantiyasi bor. Доставка lar qayergacha bo'ladi? Доставка lar vodiy bo'ylab mutlaqo bepul. Voha tomonlarga kelishilgan holatda chiqarib beramiz. Hamma joyga bor доставка miz, a? O'zbekiston bo'ylab доставка. Bo'ldi, mana shu turib baylab turaylik. Xo'p, hurmatli kuzatuvchilar, bo'ylari 125 plus, hali kurak chiqarmagan, bo'zay tishlari bilan turib, sog'ligi, yeb ichishi, yuvoshligiga bir hafta garantiyasini beramiz. Vodiy bo'ylab доставка lari бесплатный bo'ladi. Qolgan viloyatlarga ham kelishilgan holatda hamma joyga доставка lar. Orqasini bu yoqqa sal suringlar. Hamma joyga доставка bor. Aka ukalar, ekrandagi nomerlarimizda Telegram, WhatsApplar bor. Buni nimaga aytyapmiz? Telegram, WhatsApplar musofirda yurgan aka ukalarimiz uchun Telegram, WhatsApplar ochib qo'yganmiz. Bemalol aloqaga chiqib savdolar qilaverasizlar. Kecha qo'ygan molimiz, Xudo xohlasa, Surxondaryo viloyati Boysun tumaniga sotildi. Buni ham inshaalloh yoqib qolgan bo'lsa, Qashqadaryoliklarmi, Surxondaryoliklarmi, kim qayerdanligini farqi yo'q. Aloqaga chiqsin, yetkazib olib borib beramiz. Bugun kechki payt shomgacha Surxondaryoni Xudo xohlasa molini yuklaymiz. U vaqtgacha договор bo'lib qolsa, qaysi viloyatga bo'lsa ham billa-billa yuklab jo'natib yuboramiz, aka ukalar. Ertagayoq molinglar o'zinglarga yetib boradi. Narxiga keladigan bo'lsak, hurmatli kuzatuvchilar, 24,5 million so'm, yana kami bor, kelishiladigan joyi bor, Xudo xohlasa. Aloqaga chiqinglar. 24 million 500 ming so'm, aka ukalar. Vodiy bo'ylab kami bor ekan. Xudo xohlasa kami bor, kelishiladigan joyi bor. Hurmatli kuzatuvchilar, layklarni bosib, kommentariyaga yaxshi so'zlardan yozib, поддержка da bo'lib turinglar. Layklarimiz soni juda ham kamayib ketyapti. Layk bosish esdan chiqmasin, joninglar sog' bo'lsin, aka ukalar.